Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-sonli kasb hunar maktabi 11-sinf o'quvchilarining vatanparvarlik ruhiyatini oshirish maqsadida tadbir tashkil etildi. Ichki ishlar organlari ham elparvar, o'zini vatan taqdiriga daxldor sanaydigan avlodni maydonga keltirish harakatida faollik namunasini ko'rsatmoqda. Chunki jinoyat yoki huquqbuzarlikdan tiyiladigan shaxsni tarbiyat qilish avvalo yurtsevar avlodni kamolga yetkazish bilan bog'liq tajriba. Maktab o'quvchilari ishtirokidagi profilaktik suhbatlar aynı shu maqsadlarga yo'naltirilgani bilan e'tiborli. Vatanparvar odamda o'z-o'zidan halollik mustahkam, vijdon butun bo'ladi va bunday avlod salmog'i qancha ortsa, ertaga ular tergov stoliga yetaklaydigan ishki qo'l urishdan tiyiladi. Andijon viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida davom etgan tadbir esa vatanga sadoqat, el-yurt xizmatiga kamarbasta bo'lish xislatlarini oshiruvchi manbalar, asorati bilan tanishish imkoniyatini berdi. Muzeydan o'rin olgan Farg'ona vodiysi davlatchiligining shakllanish va taraqqiyot tarixini gavdalantiruvchi eksponatlar tadbir ta'sirchanligini oshirdi. Qadimda mavjud bo'lgan arxeologik manzilgohlardan Dalvarzintepa, Elatan, Shurtepa, G'ayrattepa, Chordona va Mintepa kabi yodgorliklardan topilgan ajdodlarimizning yurtsevarlik, bunyodkorlik, yaratuvchilik harakatlaridan so'zlovchi ekspozitsiyalar yoshlarda katta qiziqish uyg'otdi. Tadbir tashkilotchilari o'quvchilarni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining Shon Sharaf muzeyiga ham olib borishdi. O'quvchilar muzeyida O'rta Osiyo, xususan Andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan tortib bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li, hududiy xavfsizlik, xalq osoyishtaligi borasida xizmat qilgan fidoilar, o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan yaqindan tanishdilar. Uchrashuv davomida yoshlarning ichki ishlar sohasida xizmat qilayotgan akalariga havasi ortdi. E'tiborlisi taassurotlardan aynan shu sohaning xizmatchisi bo'lishni maqsad qilib qaytganlar ko'p bo'ldi.